Salom do'stlar, Osotis kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Bugun sizlar bilan ajoyib bo'lgan o'yinlardan birini olib kelayotgan o'yinimi 1900 ya'ni bir o'yin jamjoli bo'lsa. Короче, oldinlari o'ynagan o'yini voy sekinroq. Короче, oldinlari o'ynagan o'yinimiz Farming Simulator o'yinini o'ynab mazza qilib olishga harakat qilamiz. Do'stlar, har doimgidek eslatib o'taman, kanalimizda yangi odamlar bo'lsa like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'lmasa bizga короче mana shu Farming Simulator degan o'yinchamizni boshlaydik. Hop, yana bitta gap. Bu Farming Simulator o'yinini o'ynagan bundan keyin ancha vaqt qolmadi. Mana sizlar uchun chiqaryapman. Hop, bo'lmasa bizga короче mana shu Farming Simulatorga deb degan o'yinchamizni boshlaydik. Endi biz nima qilishimiz kerak edi hozir shunda? Biz nima qilishimiz kerak edi? Hop, to'xtalar bunganmiz. Bunga o'tishimiz kerak edi. Bu endi akalar bu mashinani endi to'g'risi bilmayman nima bu. Ana akalar ulandi yaxshi bebe akalar ko'rasizlarmi akalar? Minda hozir yo'da ulashni ham boblab qo'yaman akalar. Hop, qani ketdimi? Bir o'rab chiqar ekanmiz-da. Mana shu короче mana shu nima deydi? Короче o'zbekchasiga aytganda akalar mana shu naqalarni 40 ya'ni o'rab короче shunaqa qilishimiz kerak akalar. O'ynamchi bu mashina sekin yuradi, ey. Shunchalik menga shuni o'ylayapman. короче akalar nima bo'lsa hop, yaxshi ketyapmiz hozirchalik. O'tgan safar esingizda bo'lsa, mana shu o'yinni bironta chiqarganimda yana shunaqa ketdim. Endi akalar endi men ham qaramay o'tiribman akalar. Hop, mana shu yaxshi bebe akalar. Yaxshi hozirchalik zo'r ketyapmiz akalar. Hozirchalik. Endi uncha-bunchasiga parvo qilmaysizlar akalar. Uncha-bunchasiga parvo qilmaysizlar. Hop, tezroq yursaydi bu shaptoli ham. Hop akalar, endi bir boshdan sekin voy qolib ketdi-yu. Mayli. Sekin oqstalik bilan fermerlikda davom ettirib o'rab chiqamiz-da akalar. Endi nima qiladi? Voy, bag'am qolib ketdi-yu. Endi orqaga qaytamanmi-da? Mayli. Yo'q. Hop, ovoz normalmi? Menga o'zim ovozim cho'ta eshitilmayotganda, voy pastga ketdi. Hop, voy buril. Voy, davay, sekin burilamiz. Voy buril. Hop, mashatlarda ham ne qilib o'tib ketaveramiz akalar. Endi bizga farqi yo'q, chunki tomorqadan sekin ohista ketayotgandim. Buzilib ketdi. Loy, eshak. Mayli chiqsa akalar. Sekin xotirjamligi bilan o'rab chiqamiz deyapman. Mana bu beparosatsiz mashina ham sekin yuribdi. Loy. Vaqtim yo'q meni. Lekin sekin yuribdi. Ko'rasizlarmi akalar? Loyda ko'rasizlarmi? Loyda bu. Mayli chiqsa akalar, mayli chiqsa. Hop. Davay. Davay bo'ldi, hammasini qilib chiqishimiz kerak. Endi akalar bu joy bizga, to'g'ri, bizga. Lekin katta egasi biz basmiz. Katta egasi bitta davlat hokimida ishlaydi. Ashta qaragan keladi, shuning uchun bizga topshirgan. Hop, davay, yuring. Nima bu? Bo'ldi. Nima akalar? Men barzoy so'rayman. Bo'lyapti. Nima o'rmayapti? Voy, nima o'rmayapti? Yo, o'risdan to'xtadimi? Bir bo'lsa biz. Bir bo'lsa biz. Ay. O'ra. Nima o'rmayapsan? Cho'da akalar biz o'rishdan. O'ryapti. O'rmayapti. Voylar, o'rmayapti. Nimaga? Nima o'rmayapti akalar? Sababini bilmaysizlarmi? Akalar. Hop akalar, traktorda almashtiramiz. Hop, endi biz traktorda bilmadim qolib. Akalar, bundan ko'ra tezroq ekan, qo'ya qoldimi? Hop akalar, biz ana narsani olishimiz kerak. Ana narsa deganimizda qaysi narsani nazorat qilyapsizlar akalar? Akalar, biz mana. Shunda biz akalar, biz baxtomon ekanmiz. Alloh yetishmaydi. Hop, mana uni olamiz. Voy, arqaga deyapti-odam. Davay. Yur. Va ana yaxshi bebe. Ulandi yaxshi. Endi mana bu tomorqani ham deb chiqamiz akalar. Chiqmasa loy akalar bizga. Hop. Akalar, davay. Ketdi akalar. Vocha! Bu halingidan ko'ra tez yurar ekan desam, bu ham undan battar ekan. Qolishimiz ekan. Mayli akalar, mayli. Hop. Yaxshi.
Ma'shatlarni ham bunday qilib chiqsa akalar, hech yerda zo'rish bo'lardi akalar. Nerealni bishnib ketardi menga desa. Hop. Hop. Yaxshi, ma'shatlarni ham vacha qilib aylanamiz, iymatlarni ham sekin. Astalik bilan. Xotirjam chiqamiz akalar. Yaxshi. Yaxshi. Aha, yaxshi. Voy, sekin, loy. Voy, yur. Hop. Yaxshi. Endi akalar aytishlar mumkin. Dabtalab ketdi, arorga deyishingiz mumkin. Endi bizga bo'laveradi akalar. Endi biz fermerchi emasmiz-da, endi fermerlikni o'rganyapmiz akalar. Azaytma akalar. To'ma fermerman men doim. Prosta tayashna qilaman-da akalar. Endi chiroyli chiqsin deb akalar, hadi bitta joydan qilavermasdan deganda. Hop, yaxshi. O'zim ham qiziqqanim bu narsalarni olib ketadi. Voy, burilloy shaptali. Hop, yaxshi olyapti ekan. Mayli, olib ketmayapti debman-da. Hali ana unga o'xshagan buzilib qoldim yo buzilib olmadim debman-da. Endi qayerdan biladi? Ana beparosatsiz mashina ham buzilib qolishiga o'ylayman, shaptolni. Endi men qayerdan bilay? Men uni buzmaganman. Batlarni tezroq qilib qo'yish kerak. Boshlig'im kelsa o'ldiradi meni. Deyapti-da. Ana o'zi ichida odam hayajonlanib, bechora odam. Yuzini ham ko'rsatib kelmaydi o'zi. Aytibman, yuzini ko'rsatib kelmaydi endi. Mayli, hop, yaxshi. Men qiziqqanim yoqda nimalar bor ekan? Yoqda ham ko'rish kerak, yoqda ham ko'rish kerak. Voy, sekin, loy. Hop, sekin. Dayda, buril. Loy. Hop. Yaxshi. Davay, mana jicha qo'yganlarni ham olib qo'yish kerak akalar. Jicha qo'yganlarni ham olib qo'ymasa akalar, boshlig'imiz bizni haydab yuboradi ishdan. Ishsiz qolamiz. O'z zo'rish, shu ishga zo'rg'a kirib olgan bo'lsa. Yalinib kirib olganman. Iltimos, ovozingiz keluvchi shunaqa deb yig'largan. Razlama akalar. Yig'lab unga nima bo'lsa ham olib kelib, voy, biror joy. Keluvchi shunaqa edi. Nima bo'ldi? Bo'ldi akalar. O'zi qayda? Akalar, bu avtomatik ravishda o'zi qaydar ekan akalar. Bo'ldi, tushunarli akalar. Bo'ldi. Davay, bratishkam, bitta o'zi qaydayincha, bratishkani o'zi ish qilsa, men qilaveramanmi? Hop. Shu. Qani, top tozaroq qilib chiqyapsizmi? Malades top tozaroq qilib chiqyapsiz ekan. Nega aynan boshida shunaqa qilaman? Hayron qoldim. Loy, menda ko'ryapsizlarmi akalar? Loy, fermerchiligini ham boplab qo'yaman-da. Burachga o'zi qilar ekan, nimaga aynan men unaqa qilmadim? Mayli, endi qayerdan o'tiribman? Voy, aspalda nima qilman? Aspalda kirib qolasan, eshak. Aspalda nima qilyapti? O'zi bu yerda nima qiladigan, lekin aspalda qilyapti. Qanday baxshilik. Mayli. Jon mehribon karcha kelim meni 1 soatdan beri mana shunaqani nima deydi? Tekizlab yuribsiz. Rachkala. To'rim rachka. Endi qo'y bitta. Obunachilarga. Mana ko'rib turganingizdek akalar. Bu rachka 1 soatdan beri. Oppa akalar, ota mashinani oppa akalar. Bat tunin ekanda deyman. Oppa. Yaqa yursa bo'larmikan, yo bo'lmasmikan? Ko'rish kerak akalar, ko'rish kerak. Yurib bo'lmasmikan? Avval mashq qilaylik, undan keyin qilarmiz. Hop, mana shu birashkeyin tezroq bo'lmadim, men qutulmadim deb bo'lsa boshlig'im meni haydab yuboradi akalar. Boshlig'im haydab yuborsa keyin o'ldim akalar. Pishtimda. Mayli, yo'q. Hop. Yaxshi. Ya, o'zimiz haydab yuboraylik akalar. Davaychi, ya, o'zimiz haydab yuboramiz. Bu birashke bilan rosa nima desam bo'lar ekan. Voy, yur. Izmalanib, voy, sekinroq, eshak, to'da sekinroq yur. Voy, qop ketyapti naqalar. Mayli, o'sha bo'ldi. Voy. Davaychi ketdi bu musaqa yuramiz. Mayli, boshim haydab o'sha. Hop. Voy, loy, bir soatdan beri olmay yo'qmi? Yo'qmi, o'zi asloga. Kelib degan. Mana yerga, to'xta. Bu yer yoqilib qo'yish shunaqasida. Davaychi, yoqilib qo'ydirib olay, o'zingizga kel. Yoqilib qo'ydirib olsa, ishkal akalar. Ishkalni tagi ishkal bo'ladi akalar. Men javob beraman. Voy, sekinroq yur. Hali oppa akalar mashinalarmi? Qach yerimdan. Hozir ketaman. Voy, sekin.
Opa keldi. Davaychi bo'lsam biz tunnelga ketamiz. Yo tunnelga kirib bo'lmaydi men yerga. Davaychi bo'lsam biz ham tunnelga kiramiz. Traktorda. Nay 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 nay. Hop tunnelga kirsa bo'larmikin? Iye. Yopib qo'ydi-yu. Ya men kirgizmasmikin? Qani kirib qo'yildi. Vay loy, kirgizmas ekan. Eshak. Zo'rg'a xursand bo'layapti o'zim kiraman deb. Mayli so'q. Hop, yur shaptala. Yere. Hop. Voy sekinroq. Voy sekinroq. Hop. Voy, namuncha o'rlayapsan? Ha, toshlarga. Va, bu yoqqa kelsa bo'lar ekan davay. Biz kiramiz. Ancha o'zgarib ketdi, akra. Ha, bu yerda adashmasam. Ha, bu yerda adashmasam naqalari. Davaychi. Biz. Men qiziqqanim endi ana o'sha shaharnikina o'timiz baqa. Upaga shaharmi yo'q? Menga qiziqqanim shahar shunday o'zgarib ketdi. Menga shunday tuyapti, akra. Esiz. Nimaga avvalo tunnelda o'tyapti, o'tolmayapman. Endi bratishga siz yoqqa yura olmaysiz. Sizni joyi shatta deyishyapti. Halloyla. Mayli qilsa akalar, mayli. Tunneldan o'tish niyatim. Mayli hech zamonda ko'prikdan o'tarmiz. Mana shu ko'prikdan o'tish niyatim bor. Agar shunga o'tmasam akalar. Aniq o'ylamay akalar. Hop, qani bismillah dedi. Voy, vashshe, akalar ko'prikdan tushib ketgan naq o'lsa kerak. Hop. Bular qanaqa joylar ekan? Yana akalar bir varsam tinchib chiqib edi. Yana akalar batni tinchirmasa, nima akalar bat qanaqa joy? Mana ko'tarib olgan. Tushirma hazillaysan. Hop, bu yer ham adashmasam o'sha fermer joylar ekan. Talbay og'ach ekan. Hop, o'tsa bo'ladimi? Ya batni ham o'tib bo'lmaydimi? Vay, loy, batdan o'tib bo'lsa ekan. Unda men qanaqa o'tib yuraman? Bitta joyda siqilib yuramanmi? Vay, mayli so'ygar, mayli so'y. Ha, deyman, to'xtaman. Bu yoq qanaqa joy endi? Nasha qo'ying. Voy, to'xta, tushib ketma, voy, loy. Tushib ketcha qolyapti. To'xta. Bu yerda batta boshqa narsa qilinadi. Iste'mol. Yer saptali. Hop. Hozirchalik yaxshi ketyapmiz akalar. Endi akalar tunnelda yog'iga ana shahar tomonga yurib bo'lmas ekan akalar. Yursa daddalarimizni chiqarib yuboradi. Qanday tushundinglar? Upaga uzoqdan matiz bosib o'zbekona matiz. Voy, tushib ketma, voy, eshak ketma. Voy, akalar kiyimami? Mayoq bilan akalar qo'yilmani. Lekin nega uni tushguncha qolib bor-u. Nima agar rulda bo'lmaganimda ketardim o'zi ham. Uch narsa nima? Yana akalar poyez akalar. Poyez akana. Assalomu alaykum, bratlar, yaxshimisizlar? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bo'lja qilay. Men qiziqanim kelaman. Hop, qani, Qo'ng'izambatda ishni boshlaymiz akalar. Voy, loy yetmadiganim yo'q. Voy. To'xta. Voy, eshak orqaga yur. Orqaga yuray. Davay. Voy, bu yoqqa deganim yo'q. Voy, sekinroq. Hop, mana qasiga. Yo'q, bunaqasiga ekan. Oldiga deganim yo'q, orqaga. Davay, sekin. Yurur. Ulan shaptali. Kecha. Azgina. Hayajonlanma. Yaxshi. Ana yaxshi. Qani yurguningcha batlarni o'raymiz akalar. Bo'ldi, ata. O'raymiz. Ya o'raymaydim. O'raymas ekan batlar. O'rasi akalar bizni naqarish ekan. Chunki bat bizga bo'lgan. Tunnelda ichiga ketinglar, akalar, poyezd tunnelda ichiga. Voy, nima? Batda narsalar tushib ketganmi? Poyezddan o'tolmaydi, batda men ham o'tolmasam. Rostdan akalar batda poyezd o'tolmaydi. Stop, poyezdda qanday turibdi? Yadan o'tgan. La, shaptali. No, lekin o'tmagan ham yaxshi. Poyezd yana mana tap etib ketmasdi, mendan kelayotgan bo'ldi.
Qanday qilib? O'z qanchalik kuchliligini bilasizmi? O'zini hatto yuklaninglarni, u ham ya'ni traktorni to'xtatolmaydi. Men tank qilib qo'ysalar bilmadim, tank. Samolyot qilib qo'ysalar ham tez o'tib ketaveradi. Shuni o'yla. Ya'lamayman dedi. Hop. Aka, 1-2 soatdan beri fermerchilikda boplayapsiz. Nima qilyapsiz aslida deyishingiz mumkin. Endi akalar men ani fermerni qam qidiryapman-da. Yurib bekor qilib qo'ying, akalar. Nima qilaymi ekan? Daytmashtiq turib. Abba, batamni qabas ekan. Bizniki bas. Endi akalar o'zim fermerni qam tashab ketdim. Endi boshlig'im haydar olsa bo'ldi. Stop. Men o'zi qatdan keldim. Archivda qilgan yozib nima? Yaxshi qanday. Kalkulator. Hop. Biz qatdan keldik. Ariqqa tushibmi? Ariqqa tushishinglar bilaver. Subhanalloh. Mana keladi. Iysi akalar. Halo. Hamma mana dash kilometr tomonlarga ketib kelmaymi? Hop. Gapiramiz. Akalar. Mana akalar. Topdim, nima? Hop. Yur. Hop. Okey. Mana akalar. Mana. Akalar topdim akalar. Topdim. Qani. Bratan. Qo'ygan o'zizga. Qilavering bratanim. Meni bratanim. Minbar uzr akalar, minbar uzr. Vona qilaychilik so'rayman. O'tminchalik ham uzr so'rayman. Karochi akalar, biza boshqa traktorga o'tdik. Bunga bas. Bu o'z ishini, ya'ni mana o'z ishini bajarib bo'ldi akalar. Ko'rasizlarmi? Voy, eshak jicha qolib ketdi-ku. Loy, shoptali. Yana o'zining ishini bajarib bo'ldi deyapman. Voy, loy. Voy. Uzr akalar, uni oldindan qildim akalar. Voy, yur aqaga shoptali. Davay. To'g'ri ketaman. Abba, shu paytda ham yorug' tushyaptim deydi. Yaxshi lekin yorug' tushdi. Hop, sekin. Vo, ana yaxshi baby. Qani bratan o'z ishingizni oxirigacha bajarib qo'ying, o'sa biz boshlig'imiz haydab borar ekan. Davay. Lay, shaptali. Boshlig'imiz haydab borishini istaymanmi? Videoning nomini shuna qo'ying. Fermerni yaxshi ishlamasang boshlig'imizni bizni haydab boradi deb. Bo'yni birachki nima qilyapti-kan, o'ylayga tushmadim. Karachi aganda birachkamiz nimadirlar qilyapti. Bilasizlarmi, hamma yoqni tekizlab chiqdim, mana shu joyga qolib ketdi. Loy, choptalib. Men birachkiga aytdim, top tozalab qo'ydim. Birachkiga boshlig'imiz haydab boradi deb. Lekin bu birachkiga, yo sezmay turib qo'ygan. Loy, sezib ko'rsinchi, nima qilar ekanman? Kerak, yana mana uni nima qilish kerak edi? Yo'q. Biz bu farming simulator g'idibida, karachi o'shaqa ya'ni mollar, ot, qo'y, yana shunga o'xshashlarni ham xudo xolsa albatta qilamiz karachiga. Qanday tushuninglar? Hop. Voy, eshak, abatani qilib bo'ldingmi? Ama o'z ishida qolmaydi akalar, ko'rasizlarmi? Boshlig'im haydab olmasligi uchun tekizlab qo'yay deyapti. Boshlig'ingga seni. Boshlig'im bo'lmay o'l. Davay. Hech bo'lmasa jicha joy qoldi brachka. Normalniy, cho'tki, malades brachka. Oyilma qolmi, ishingizni zo'r bajardi. Malades, qoyil. Hamma berdim sizga. Qoyil. Endi akalar, biz nima qilishimiz kerak shunda? To'xtangchi. Yechinchi. Biz qo'y. Stop. Biz mana buni qilamiz. Voy, mana uni olish esdan chiqibdi. Bu chiqib ketadi, esdan chiqibdi akalar. Hop, davay. Uni shundan suqamiz. Endi akalar bu hali dirrillatadigan narsasi akalar. Ana akalar. Endi o'zi qilsinchi buni. Hop, akalar o'zi qilar ekan yaxshi bebe. Shundan nima bo'ldi? Bo'layapti. Erki, to'xtaylik. Biz buni qilmay turamiz. Hozir tushib ketma. Oldinda boshqa meni to'sqib qo'ysa o'lisharmidi odamlar ham. O'ylay. Boyamolachalar, voy, o'zim tushibman yana. Boyamolachalar o'ynayotganda yana tapgacha tushib ketishmasin. Odamlarga ayrasan. Boshlig'imga aytdim. Meni chatdan ne qilib qo'yildi? U boshlamasa, yo'q, qo'rqmay tushib ketmaydi deyapti. Aylar, shaptalar.
boshliq emas bu, haqiqiy tinch. Hop. Qani, ha, akalar, mana akalar biz. Hop akalar, nima qilamiz? Sotamizmi akalar? Davaychi ketdi akalar. Ketdi akalar, mol sotamiz akalar, mol sotamiz. Mol sotgan ketyapti akalar. Qalay shunday akalar. Hop, endi qarar ekanmiz akalar. Hop, qani burling, sal ehtiyotga bo'ling. Bunda ichida mol ketyapti akalar. Mol. Pul emas, endi haqiqiy pulni o'ylamanglar. Haqiqiy mol ketyapti, hayvon. Hop akalar. Sotamiz akalar, 1 millionga sotamiz akalar. Ya 2 millionga sotamizmi akalar? Molni. Davaychi akalar, davaychi. Davay. Hop, mana shu yoqqa shundoq aya bag'alagan. Endi akalar, men qayerga yurishni bilmay shu brachkani o'ziga aytib qo'yamiz akalar. Brachka yaxshi biladi endi akalar. Mendan ham yaxshi biladi. Uncha-bunchasiga biz bu brachkani qilish. Hop akalar. Upa akalar qayerdir keldi akalar. Demak, aya baq ekan. Mana yoqqa dibba. Yaxshi lekin bir qaraganda nima oldi? Chotki akalar. Chotkilarni akalar. Hop. Ya mana shu qilishimiz kerak. Yo o'ngga buriladi, yo chapga kelar. Ya to'g'ri kelgan kerak. Aytdim men, nozalagan nima dedim, chapga buriladi dedimmi? Ya o'ngga turdim buni. Karchida akalar, qaqa bo'lgan taqdirda ham ketyapmiz akalar. Ha akalar. Ichida ko'ryapsizlarmi akalar? Bu bunkerda ichida haqiqiy pul emas. Bu bunker ichida mol bor, mol akalar, mol haqiqiy hayvon o't yeydigan mol akalar. Uylarda qanaqa mollar bor? O'shanaqa mollar bor. Orshundan nima bo'ldi? Ha, akalar, sotalaganmiz. Nechta sochimiz ketdi? Akalar. Ya, bo'ldi. Nima bo'ldi hozir? Vay, nimadir bo'ldi akalar. Karcha akalar o'shanaqa, ya'ni sotib bu shekilli, desmasam. Bu baradarman. Ha, akalar. Yo. Ularga tushunmadim to'g'risi. Cho'chqa, qo'y, mol. Ya, bo'ldi, bir bo'lsa. Men tushunganman, adashman. Hozir nima qilamiz? Endi qaranglar. Ha! Ha, shunda to'g'ri o'ylatdim shunda. Ya bitta qo'y, bitta nima qilishimiz kerakmi? Kim menga nima qiladi? Bilmaysizlarmi, navoda? Hozir kim qildi? Hozir shunda biz sotishimiz kerakmi yo ular bizga sotish qo'ydi. To'g'ri. Bitta cho'chqa, bitta qo'y, bitta mol. Faqat o'sha narsani sotishimiz kerak ekan faqat. Bitta sotamizmi? Yo, hazillashdim. Qaytar. Ya hozir tushunmayman, nima qilish kerak? Stop. Qo'y sotamiz. Bitta, ikkita, uchta qo'y. Hop. Nima bo'ldi hozir shunda? Nima bo'ldi? Voy, hazillashdim. Brat, hazillashdim, tavba qildim. Voy, hozir tushunmay qoldim. Nima? Bu endi tushunadiganlar bormi? O'zi cho'chqa yo qo'y yoki anaqa sotaman deyotgandim, mol sotaman deyotgandim. Tarakat ketdi-yu. Voylar. Mayli akalar, shu joyda bo'lsa videomizni tugatamiz akalar. Bu to'g'ri, fermerchilik ham bir g'alati o'tdi. Mol naqalar sotaman deyotgandim, lekin ularga tushunmay qoldim. Xayr, salom bilan kelasi videolargacha ko'rishguncha deb qolamiz akalar. Xayr, salom. Karcha shunaqa.